Assalomu alaykum qadrli suhbatdosh. Hayotimizni har bir kuni imtihon go'yo. Mana shu imtihondan albatta o'tasiz. Agar deb nomlangan kitobimning mavzui abituriyentlarimizni, studentlarimizni, ishga kiruvchilarni hayotida bo'lib o'tadigan imtihonlardan o'tish uchun psixologik yordam berish maqsadida yozilgan. Ma'lumki, abituriyentlar student bo'lishar ekan, shu ichki hayajon, qo'rquv, tortinchoqlik, uyalish, nima bo'lishini bilmasdan yomon fikrlarga berilish, vahimali xayollar, qo'rqitishga yetaklaydigan fikrlar ularni asosiy dushmaniga aylanadi. Hayot katta imtihon. Har bir imtihon sizni bir pog'ona yuqoriga ko'taruvchi bir kuch bo'lib keladi. Endi hayotingizda imtihonlardan o'tkazadigan, sizga jur'at bag'ishlaydigan, qo'rqmaslikni o'rgatadigan do'stingiz bo'lishini xohlaysizmi? Do'st tutinishni istaysizmi? Ana shu do'st bu sizsiz. Sizning o'zingizsiz. Agar siz o'zingizga ishonsangiz, agar siz imtihondan o'tish uchun ichingizdagi qo'rquvlarni yenga olsangiz, siz o'zingizga do'stsiz. Do'stga zor qilma, dushmanga xor qilma deyshadi. Do'st ham o'zingiz, dushman ham o'zingiz. Agar ichki qo'rquvlaringizni yenga olsangiz, maqsad qo'yib, unga jur'at, qat'iyat bilan shaxdam qadam tasha olsangiz, siz o'zingizni o'zingizga do'st qilgan bo'lasiz. Agar qo'rquvlarning ketidan qaltirab, bilgan narsangizni ham ayta olmayman degan xayollar bilan yurgan bo'lsangiz, o'sha paytda esimdan chiqib qolsaychi deb gumonlar bilan qiynalayotgan bo'lsangiz, siz o'zingizga nechog'lik dushmanga aylanibsiz. Do'st tutishni istaysizmi? O'z ustingizda ishlang. Yoningizdagi inson fe'l atvoriga, fikrlash tarziga, xatti-harakatlariga monand javob qaytarish uchun ham mehnat qilish kerak. Do'stona munosabatlarda qiynalmayapsizmi? Demak, bu do'stlik emas ekan, bu moslashish. Do'stingizdan qo'rqyapsizmi? Demak, bu qaramlik. O'rtada ishonchsizlik bor. Agar u bilan nizolashayotgan ekansiz, do'stlik raqobatga aylanadi. Do'stingizni haqorat qilsangiz, munosabatingizda podshoh va qul munosabati paydo bo'ladi. Mana shu do'st o'zingizsiz. O'zingizni haqoratlashdan to'xtang. O'zingizni qulga aylantirishdan to'xtang. O'zingizni ishonmaydigan, arzimas inson deb nomlashdan to'xtang. Va mana shu insonni, o'zingizni hurmat qilishni boshlang. Uni mehnatlarini, uni ilmlarini, u kechasi bilan uxlamasdan orziqib, orzular bilan o'qishga tayyorlanganda qilgan mehnatlarini, sabrlarini qadrlashni, hurmat qilishni o'rganing. Hayot sizni sinamoqda, imtihon qilmoqda. Agar o'z ustingizda ishlasangiz, bu sinovdan muvaffaqiyat bilan o'tasiz. Eng muhimi, o'zligingizni topasiz. Kamolga yetasiz. Buning uchun ichingizdagi qo'rquvdan, mahrumlikdan, raqobatdan, qullikdan, qaramlikdan, haqoratlardan, ishonchsizlikdan qutulish lozim. Hayot imtihonidan avval siz o'zingizni bir imtihon qilib ko'ring. Hayot yo'lingizda sizga ro'baro kelgan odamlar, to'g'rirog'i do'stlaringizda
Sizda shakllanmagan sifatlar mavjud bo'ladi. Sizdagi sifatlar esa ularda yo'q. Har ikki tomon bir-biriga o'z ichki sifatlarini, izlarini qoldiradi. Shunda inson o'zida yangi fazilatlar namoyon qiladi. Sodda qilib aytganda, ulg'ayadi. Ruhan voyaga yetadi. Qarshingizdagi odamlardan hayot saboqlarini olib bo'lgach, ular sizdan uzoqlashadi. O'rniga yangilari keladi. Siz ulardan ham yangi hayotni, bilimni, tajribani olishingiz kerak. Hayot sabog'ini o'zlashtirguncha bu insonlar, vaziyatlar, sharoitlar sizdan yiroqlashmaydi, imtihon qilaveradi, saboq beraveradi va sizni kamolga yetish uchun pishitadi. Mana shu hayotning haqiqiy imtihoni. Siz buyuklikka da'vogarlik qiling. Siz kuchlilikka da'vogarlik qiling. Siz albatta muvaffaqiyatga yetishga da'vogarlik qiling. Ularning oti hayot imtihonlari. Va hayot imtihonlaridan albatta o'tasiz. Agar degan sirini mana shu imtihon saboqlarini berishda o'rgatib boraman. Mashqlar, vazifalar sizni o'zingizni anglatish ma'ruzalari orqali shu kitobning oxirida albatta imtihondan o'tishga kuch topasiz. Xatolarni anglaysiz va yengib chiqasiz.